Assalomu alaykum akalar, Leveni Gaming kanaliga xush kelibsizlar. Короче, sizlar bilan hozir bu dropda open case etamiz. Hozir axlatchi case ochdim, 1.85 tushdi. O'zi promokod olandim buni ham. Zerikdim, короче, promokod kelmadi. Shuni shundoq olib ochsam 1.85 tushdi jallo. Bu qachondan beri bilat bu drop ochib o'tirandim. Yoqmay o'tirandim nimagadir. Qiziqishim, короче, so'nanti bu dropa. Короче, Shelby Mustang ochamiz. Undan oldin bu 5 bul coin hozir ishlataylik 5.2. 5.2. Mana, молодец. Mana endi bitta Shelby Mustang ochamiz. Так. Yuqori xavf, o'rtacha xavf. Xavf, o'rtacha xavf qilamiz hozir plyus beradi akalar shunda bag bu. Ketdi. Yuqori xavfni ochdim. Voy jallo, o'rtacha xavfga tushirishim kerakdi. Bo'ldi akalar, пиздец. Necha? Voy бля, пиздец akalar. Пиздец bo'ldi akalar. Ana endi 30 cha standartdan o'tasan ochamiz. Так. Skufmi? Skuf ochsak keyin mana skuf ochsak ham bo'lar ekan akalar. O'ldim deganda o'lmaysa keyin case ko'dan 100 lik case ochamiz. Yaxshi case bor, omadli case bor. Zo'r omadim keladi o'sha casedan. Zo'r beradigan case bor. Так, skuf. Yuqori xavf, o'rtacha xavf. Yuqori xavf, o'rtacha xavf. Yuqori xavf, o'rtacha xavf. Ketdan shtok necha? Yuqori xavfda bor ekan. 100 bo'ladimi? Bo'lar ekan. Так, 4.92. 4.92. Hozir bunga sapir o'ynaymiz, короче, ketdi. O, ana, молодец. Так, ana bombani 15 etamiz. Hozir bir dakansa akalar omadimizni ketkazaylik. Ketdi. Yaxshi. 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 Endi 5 qo'yib, bombani 3 ta qilib ketdi. Ye, bular o'xshamadi akalar. Ancha endi keskovdan akalar oxirgi imkoniyatimiz shu bilan video 2 minut bo'ldi, onasini emib otarsin bular. Пиздец бля. 3 minut bo'ldi jalot. Короче akalar, hozir otini matani haromi kiysin. Qayerga ketdi endi? Blessed Austionmi? Короче, shunaqa case bor bitta. Ha, mana Blessed Austion. Zo'r beradi akalar lekin. Bir bersa yomon beradi akalar. 800 mi, 2000 jalot. Shopurdatib berdi akalar. Ana shopur shopurlatib yuribmiz endi. Eng arzoni necha? 33. Pis qimmat narsalar ko'p ichida. Garchi akalar o'xshamadi bu ishimiz. Qarang shu. Shunaqa ranglarning ichidan kelib eng arzoni tushanda qaranglar bular. Пиздец. Короче, 61 bul coinda nima ochamiz? Nima ochsa bo'ladi? Так, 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 так. Bormi bunda qanaqadir 59 taga case, 55 tami, 56 ta ham case, shunday case ko'ni o'zidan ochib qo'yamiz. Bitta palov ochamiz akalar. Palov degan case. Yuqori xavf, o'rtacha xavf, yuqori xavf. Ketdi akalar, nima bo'lsa bo'lsin, onalarni. Ha, qani, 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 qani. O, ana mahkam narsa berdi o'zi ham. 27. Bo'ldi. Yana bitta case ochamiz aka. 29 lik case bor eng pastda. O'sha ham har chaqdan bir 70, 80 unaqa zo'r bermaydi, 70, 80 berardi. Bersa unda ham. Ha, ishla. Пиздец. Video 5 minutdan bo'lmadi, YouTube'ga qo'ymasam ham kerak onasini. Так. Ketdi, bismillahirrohmanirrohim. Bismillah. O. Короче, minusda akalar bu ham. 21. Bu yaxshi undan. Bular ochgan yetmas ekan. Tak. 1.12. Oğlum endi. 1.56 2. Yana bitta o'shandan ochamiz akalar. Tak. Like bosarlar uchun ochamiz akalar, давай. Like bosarlar uchun ochamiz. Ketdi. И, блядь, yuqoridan ochaman degan. Давай. Man like bosarlar omad qanday tushdimi yo'qmi? O. O, ana, ana akalar. Молодец, like bosibsizlar akalar, dushi. Like bosarlar dushi akalar. Короче, bunga nima ochamiz endi? Hozir yana taktika qo'llaymiz. Taktika galaktika. 2.17 qo'yamiz. O, ha. Молодец. Ana endi 3 bulk o'yindan 3 marta o'ynaymiz. 1 2 tak tak. Polni past bosib chiqamiz. 7 bo'ldi. Mana shu tepadan voy, o'shani bosib chiqamasdim bular, pizdes. Ana 4. Давай. Tak. Yaxshi, 8 bulk o'yin bo'ldi. Tak, bir 5x etsak olamiz. Pastda bomba yo'qmikan, a? 15 bo'ldi, a? Yomon bo'lsa olsammikan, a? Bitta. Yaxshi. Yana bitta. Yaxshi, 23 akalar. 23. 3 bulk o'yinni yana shu yerda ishlatamiz hozir. Yo'q, standoffda keys ochamiz. 23lik. Men va do'stim deganmi keys bor, men va birovmi shunaqa bir keys bor bitta. Harom keys bor. Men va mening birov. Gapga qarang, akam deb qo'ysa bo'ladi. Do'stimni. Короче, nasibim ketdi. Necha minus, короче, shuni bilaman. Tak, buni sotamiz. 15 oldi ya. Tak, bombani 15 etamiz. 5.36, 5 nuqta. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar akalar. Ruletkada odamlar qiynimiz akalar. Kimdir qo'yan bo'lsa qiynimiz hozir. Ses chiqaramiz, ses chiqadi hozir. Mana PUBG'da 2 qo'yib o'tiribdilar. Ana bular 15 qo'yib hozir. Necha qo'yib bo'lsa ham ulgursam bo'ldi, billa ulgurmadim jallod. Ulgursam oshilatdim shularni. Mana 9 bulk qo'yib barcha top ketardik. Kim bor bu yerda? Hech kim yo'q. Standoffda. Bittasi 0.88 qo'yib o'tiribdi. Men 5 qo'yaman. O, bitta 83 qo'ydi. Nima deysizlar akalar, bitta risk etib ko'ramizmi? Kerak emas. Hozir unga tushsa ham daxuya balans qo'yandan keyin ichiga beradi. Bo'lmaydi akalar. Men tushsa hozir ana shu 5 balans bilan jilli olaman. Buni 83% bilan unga tushdi. Uni tush qo'ysam menga tushadi lekin shu. Mana. 83%, 83 bulk o'yin deb ko'zimga ko'rinibdi-da. Pizdes jilli olib boshlabman. Yana 5 qo'yamiz. 38 mi? 50 qo'yaman. Voy bila, yana ulgurmadim. O'tib ketma, Romi. Hozir qo'yasam olar ekanman, a. Bila, Romlar qo'yadi deb o'ylamagandim men. Standoff. Kutamiz, kutamiz, kutamiz. Давай 5. Hech kim qo'ymasa kerak, yutamiz hozir. Nima dedi bu? Tekinmi? Tekin berdim hozir bu keysni menga. To'xtanglar, shu tekna kesib berdi menga. Fre bir narsalar deb chiqdi. O'zimga quyna. Bulkani to'xtatdi-ku. Короче, yana menga tushmabdi. Pizdes. Ana endi ana 100lik yana Blessed Austion ochamiz. Blessed Austion motherfucker bitch degan keys ochamiz hozir. Kerak ketdi endi. O'zimga kerakligi shuni chiqib to'xtasa shunday o'tsam. Blessed Austion motherfucker yuqori xavf etamiz, o'rtacha xavf etamiz. O'zi minus beradi. Ha, pizdes 35. 475 o'tmaganda. O'tanda 603 di. Блядь, na unisi, na bunisi kelib o'tdidagi harromi narsa tushadi-da, sen buzadi mening harromilar. Ha, bo'ldi. Ha, videom bir mut bo'libdi, pizdes bo'ladi, yetadi shu. Biz kuf ochamiz, kuf olamiz, bizlar so'kmay, mayli, mayli, so'kimiz, so'kimiz. Yaxshi bacha bo'lamiz, aqlli bacha bo'lamiz. Mana shuni ber, bo'lmasa pizdesing chiqar. Ana. Astag'firullah, astag'firullah. Короче, pizdesimiz chiqaryapti bu drop. 3.31. Ha, Blessed Austin ochman endi men. Bir marta tushgan, yana tushar deb o'ylagandim. Pizdes 10 bo'lganda olishim kerakdi. 37 ga keys ochadi. Qaramabman past ichiga. Tak, nima ochamiz bunga? Tak. Neytron yulduz ochaman. Neytron yulduzmi? Neytron yulduz. Ketdi. Yuqori xavf ochamiz. Bo'ldi. Normalni bersa yaxshi bo'ladi. O't necha bu? 45 bilat. 200 mi bir 300 mi deb o'ylab ma'nosini yemsin. Hay bo'ladi, yomon emas. Zato plus, zato plus bu yerda. Hozir yana Sapyora qiynab chiqamiz. 3.43. Ya Sapyor bizlarni qiynaydi, ya bizlar Sapyor qiynaymiz. Sakti ketamiz akalar. Mana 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 bu. Tak. Tak, ana bu ikkitasi. Ana. Bo'ldi yana. Sapyor bizlar yana qiynab ketdi. Qisqacha aytganda sikib ketdi. So'kinishga majbur etadi meni quldirib. So'kinaman deb kiraman, aramasam buzadi. Medium ketdi yuqori xavf. 224. Necha bu? Plyusmi? 35. Ha, tepadan tushgan yo'q. O'tsati dravak nechati? Pizdes 370 necha? 374 mi? 374 ti. 35 endi onasini emsini nima ochsam bo'ladi? Tak. Tak. Akalar kommentariyada qanaqa keys ochishimni yozib qoldiringlar, ochaman akalar, ochmasam geyman. Hech kim bir onasini emsini na kommentariya yozadi, na bilad bir like bosadi, bilad pizdes sizlar. Davo ketdi. Pizdes ne? Burniga. Bir vaqtlar bitta ilova bor, onasini emsin. Shu bilan yaxshi foydaga chiqardim, plyusga chiqardim. Ot esimdan chiqayotgan yaxshi ilova. Shu qaysidir videomda ko'rsatdim shuni. O'zim videom o'zim ko'p chiqishim kerak. Tak, men va mening biron ochamiz. Bular yuqori xavfda ochdi. Necha bu? 25. O'tandachi 346, o'tmaganda 877. Shu ket o'ttasida qoladi, o'ttasida. Zato plus. O'zingni ochishim xato ish buni, lekin pox. Nima tushadi? Yomon emas, ochib xato etmabmiz. Tak, endi 3 bulkoin 16. Qo'yamakak. 3 nokta necha? 16. Короче, ketdi akalar. Пиздец, bitam tikka sochaman, shu bilan video tuganadi akalar. 15 minut bo'ldi, yetadi shu menga. Buni ortiqcha qo'ysam hech kim ko'rmadi, biladi, пиздец. 33 lik kes ochamiz akalar hozir. Somsa ketdi. Yuqori xavf, yuqori xavf, o'rtacha xavf, yuqori xavf, o'rtacha xavf, yuqori xavf, yuqori xavf ketdi. Ketdi, пиздец akalar. Короче, akalar, video davom etadi. Tak. Plyus beribdi, biladi. O'tsa ham, o'tmasa ham, narigisi ham biladi. Yaxshi-da biladi. O'tdi istagan narsa. Zato plyus ani kamda. Tak, endi nima ochamiz? Nima ochsak bo'ladi? Ryan Gosling, Palov 69 taklar yetmadi. Ana shu Black Hole ochamiz. Shu to'xtashyapti, yuqori xavf etamiz. O'rtacha xavf, yuqori, o'rtacha, yuqori, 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 yuqori. Ketdi. Akemi ber bizada bo'ldi. 1309. Пиздец narsa berdi. Пиздец narsa berdi. Ay bola. Yuqori xavfda nima arzon narsa buncha? Yuqori xavf desam kamidan avval 2000 bo'lishi kerakdi-da, bilyapti. Yo foizi ko'pmi? 0.27%. 0.01%. Пиздец, ana shu so'z aslidan yomon ko'rdim, o'zi ochish niyatim yo'qdi. Qiziqish ochib ko'randim bilar. Yana nimani o'ldirdim mana. Qaytib ochaman shu keys. Nima ochsam bo'ladi? Tyler Durden ochamiz, Durden. Sharam hammaga plyus berdim bundan boshqa. Ketdi yuqori xavf. Menga ish qilsammi? O'tma, necha bu? 23. O'tsa nechati? O'tsa 4 52. Ha, bo'ladi 25. Yomon emas. Birinchi marta nashki yesang menga plyus ber, plyus berishi. Avval bir marta beradi umrim davomida, endi ikkinchi marta berdi plyus. Yomon emas, bo'ladi, normal. Tak, skebob. Skebob ochamiz. Skebob, skebob. Давай, ketdi. Yuqori xavfda ochdimmi? Пиздец, skebob. 19 yomon emas. Necha o'zi uncha qimmat narsa yo'qki biladi. Yuqori xavfda ham даже normalni bermadi bular. Ey, normal narsa yo'q ichida. O'zimizning keys ochaverish kerakdi-da bular. Tak, 22 ga nima ochamiz desangizlar akalar. Eshakning nimasini ochamiz hozir? Qarang, qarang, nima ochamiz? Tak, sniper ochamiz akalar, sniper. Yuqori xavf bilan. Давай, sniper ochamiz, sniper. Sniper. Biram o'ksin kallasi tushadi. A, bu O, bela. Harom sniper bilan og'zi burniga eshak. Yumshak deb yesin, siyib yesin mana. Ichiga bala bo'ldi, ana endi video tukanaverdi, onasini emsin. Endi tukanadi desak ham bo'ladi, biladi. 20 minut bo'ldi, onasini emsin. Dar 3 minutda videom tukandi, o'tantimiz 20 minutda chiqardim. Пиздец, bila. Erkak kishini omadi bilan o'ynashi bo'lmadi. Bila yuqori xavf. Necha 84. 4 berdi bu. Ana endi bu 5.81 bulkoyni ruletkada kimdir bormi? Ruletkada boylar bor ekan. Yipila bitta 0.11 bilan yutdim desam ham o'tib ketdi. Короче, 5.81. Короче, start the game. Tak, bu. 10 bulkoyn. 15 bulkoyn olamiz. Billa yana bosishim kerakda, duxim yetmadi-la bular bosishga. Billa. Tyler Durden ochamiz endi. Ochamiz. Dosh Tyler Durden'i nimadan ochamiz? PUBG'dan. Fortnite или PUBG? PUBG. Bo'lar bo'lmas gap gapiryapman nima. Naxuy gapiryapman. Bir narsa beradi, ana eshak nimasi. Молодец. Молодец, mudrot. Navbatga to'plab ketamiz, ora borib eshak nimasiga tiqamiz. Mayli, nimasiga nima deyman. Hop. Yaxshi. Hop. Hop. Yaxshi. Hop. O, yaxshi. Yana ketdi. Yana bitta ochamiz akalar. Voy bila 20 minut bo'lib ketdi. Нихуя себе. Bila. Yana bir o'zi bir 10-15 ta bosishim kerakdi. Shu bilan tuganishi kerakdi. Tamom, bomba chiqishi kerakdi. Boshqa video oladi. Пиздец. Молодец. 11 кейс bor, man кейс ochaman hozir 11 bo'lib o'ynayan. Mayli. Ketdik, ketdik, ketdik. Nima bor? Suv ochamiz, suv. Yuqori harf bilan suv ochamiz. Ketdi. 8 8 necha? 8 87 tushirsan, просто охуеть, блядь. 24 necha? Пиздец ekan. 7 bulk o'yin bor akalar. 7 bulk o'ynayapman hozir. Bo'ldi, bilasizlar ham, zaybal etmayin. 7 39 mi? 7 shuni 3 3 ga to'g'rimi? 15 ga kiramiz. 1.39 qo'yamiz. 1.39. 3 ta bosishim kerak. Так, mana bu пиздец bomba chiqdi. Yana bitta 1 qo'yib. Mana bu, mana ha, yaxshi. Yana bitta. Bu. Bu. Yaxshi. Yana bitta. Oh my god. 3 ta bosib 22 olib ketdim. Нихуя себе, блядь. Bitta normani bir yuzlik tushib qolsa videoni to'xtatardim akalar, блядь. Tukanmi o'tdi balans onasini endi. Tezroq tukansa-da, блядь. Tukansa bir normal narsa bersa videoni tugatsam bilan. Пиздец. Так. Uncha pastda 20 necha кейс yo'q, a? Mr Beast ochamiz, Mr Beast. Yuqori harf bilan ketdi. Mana ho'kizning nimasini berdi. Mana nimshira aytib kelib ko'tarantim. Bu nima berib ketdi bizlarga, mayli, nechего. O'zi PUBG'ni yomon ko'raman onasini ham. Bir haromi narsa. Hech bermadi, блядь. Faqat Allohning foyda biladi. Aytyapti, so'mka ber, 18 mi bu? 178 mi? To'xta, onang. To'xtamidi bu, to'xtamidi. Так, 3.91. 3.91. O'yin boshlash. Bular 15 ta tikishim kerak, shuni 3 ta bossam keyin hech чёт хуйня bo'ladi. Так, ketdi. Yaxshi. Taktika galaktika. Yaxshi, yana 2 ta bosing. O, bitta bossam necha? 7 x bo'ladimi? 19 21 bo'ladi. Bo'ldi. Mayli akalar, akalar, nafsimiz a. Nimsha aytaylik, ko'p azar etmaylik. Shu 18 dan ko'timizga urmaylik. Так, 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 17 ligit ochamiz. Давай, давай, yuqori harf bilan tezroq balans tushgansin. Ketdi. Bitta ham plyus bermadi lekin ana shu keyslarda. Faqat 7 3 2 1 0 2 necha qo'yamiz? 38 qo'yamiz. Nuqta 38. Так. Bomba chiqdi, keyin birdan bitta qo'yamiz. 1. Bing. Yana bitta. Bing. Chigara yana bitta, давай. Bing. 3 ga kirib 3 qo'yib. Va nihoyat akalar, videomiz tugayverdi. Agar shu yerda yana kamga yetib, yana bir narsa ko'tarib ketmasam. Oho. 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 Yo'q akalar. Bilet kelmadi hech bir. Bir narsani yemsin. 1.41 qo'yamiz. 1.41. Hozir tuganadi akalar, hozir tuganadi video, sabr etinglar. Ko'p bo'lsa videoni 2ga bo'lib qo'yaman, 2ga bo'lib. Olamiz. Ana endi standoffda kes tushiramiz. Qanday tushundingizlar? Standoffda men va mening birovni ochamiz. Yana shuni ochamiz. Skiboblar bizlar skibob yetib ketdi endi. Mana shuni ochamiz. Yuqori xavf bilan. Ketdi yuqori. O't. Katta emasdi. Davay yana bitta. Bersa, bo'lmasa videoni to'xtatmoqchiman. O'tma shundan. 7.94. Hozir yana kamiga yetib, yana ko'tarsam bilinman bilan. Keyin va pishim keyin fantastika bo'lib ketadi. 1.46.46. Ana endi buni PUBG o'tkazamiz. PUBGda sapol yaxshi berib turadi. PUBG, PUBG. Bitta qo'yib 15 yetib 1 yaxshi 2 yaxshi 3 yaxshi yana bitta yediraylik. Uy, yana bitta topsam normal bo'ladi. Tak 3. Ana 3 qo'yib endi tuganadi yo'q menimcha. Oho. Oho. Va nihoyat, va nihoyat video tugandi, onasini yebsin bilan. Na bir normal balans beradi, na boshqa narsa bo'ladi. Короче akalar, video tugandi, onasini yemsin mana. Bitta like bosinglar, bitta obuna bo'linglar. Bo'ldi, yetadi menga shu sizlardan 1 so'm pul ketmadi bilan, onasini yemsin bilan. 50 dan 500 ta video chiqardim bilan. 200 ta ham bo'lanim yo'q holi biladi. 200 ta bilan 150 ta ham bo'lmadim bilan. Bitta like bosinglar, kommentariyada bir narsalar deb yozinglar, qanaqadir keys oching debmi bilan, poxoy. Shu like bosib obuna bo'linglar bo'ldi, короче. Davay akalar, paka. Like bosib obuna bo'lmagan onasini yaxshi ko'rmadi. Davay.